Nasiyaga savdo qilsa bo'ladimi? Nasiyaga savdo qilsa bo'ladi. Nasiyaga savdo qilsa bo'ladi. Lekin iloji boricha bahosi aniq bo'lishlik kerak, vaqti aniq bo'lsa va olib beriladigan narsa aniq bo'lsa kifoya. Noaniq narsa bilan savdo qilinmaydi. Narsani o'zi aniq bo'lishlik kerak, vaqti aniq bo'lishlik kerak, uni bahosi aniq bo'lishlik kerak. Vaqti aniq bo'lsa mulkki tovar deymiz-ku, o'sha aniq bo'lsa, bahosi va sanog'i aniq bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh nasiyaga savdo qilsa bo'laveradi bismillah. Boyigi so'rog'i to'liqlatib jo'natibdilar. Aytadiki, nasiyaga savdo qilish hukmi qanaqa? Nasiyaga mol olingandan so'ng narx navo o'zgarganda nima qilinadi? Ya'ni savdogarlar orasida kelishiladi. Kelishiladi. Kelishilgan suratda sotuvchiga ham ziyon bo'lmagan, oluvchiga ham ziyon bo'lmagan holatda kelishiladi.